Bu qo'shiq butun umrini farzandlari uchun bag'ishlagan barcha onalarga. O'zi uchun yashamagan onam, biz deb o'tgan mehribon onam, dardingizni ichga yutib sekin kulib yurgan mushtipar onam. Tunlar bedor kutib olgansiz, har iztirobimni sezgansiz. Men kulishim uchun har doim ko'z yoshlarni yashirgansiz. Sizning haqqingizni qaytara olmayman, bir umr o'tsa ham mado qilolmayman. Jannatni izlasam uzoqlardan emas, u sizning muborak qadamingiz ostidadir. O'zi uchun yashamagan onam, siz umrimning eng buyuk baxtisiz. Dunyo menga nima bermasin hech, sizdan ortiq topolmayman hech. O'zi uchun yashamagan onam, har duoyingiz menga qanotdir. Allohimdan yagona iltijom, umringiz uzoq bo'lsin onajon. Qo'llaringiz mehnatdan qadoq, mehringiz istadingizdan ulug'. Och qolib ham bizni to'ydirdingiz, bor mehringiz bizga berdingiz. Yelkangizda necha yuklar bo'lgan, labingizda shukr so'zi qolgan. Biz bilmadik qancha dardlaringizni, siz yashirdingiz ko'z yoshlaringizni. Bugun ulg'aydik, vaqt ham o'tmoqda, sochlaringizga oppoq qor qo'nmoqda. Ey Parvardigor, bitta iltijom, onamni asra har bir nafasda. O'zi uchun yashamagan onam, borlig'ingiz mening jannatim. Sizning duoyingiz bor ekan, hech qachon sinmaydi qanotim. O'zi uchun yashamagan onam, sizni rozi qilish armonim. Allohimdan yolg'iz tilagim, doim sog'-omon bo'ling onajonim. Ona hech qachon o'zi uchun